Nozina, mana shu binoning yuqori qismidan ko'rilgan, demak, tasvirlarni bilishimiz mumkin. Havoning juda ham yaxshiligi, yoqimli ekanligini ko'rishimiz, his qilishimiz mumkin. Keyingi kunlarda havo harorati isib, bahor nafasi sezilayotgan edi. Ammo yana mamlakatimiz bo'ylab sovuq va nam havo massalarining ta'siri sezilmoqda. Mutaxassislarning xabar berishicha, O'zbekistonga yana sovuq havo oqimi kirib kelmoqda. Jumladan, mamlakatimiz shimoli Qoraqalpog'istonda 22 darajagacha sovuq bo'lishi kutilmoqda. Yurtimiz bo'ylab kuzatilgan iliq harorat chindan ham bahor kelganidan darak berdi. Haroratning asta-sekin sovishi esa hali bahorga juda erta ekanini eslatdi. Sinoptiklarning ma'lum qilishicha, 23-26 fevralda O'zbekiston hududiga Volga bo'yi orqali Rossiyaning Yevropa qismi hududlari ustida shakllangan sovuq va nam havo massalari kirib kelishi kutilmoqda. 23 fevralda respublika bo'yicha yomg'ir yog'adi. 24 fevralda yog'ingarchilik qor ko'rinishiga aylanishi va bu qor tog' oldi va tog'li hududlarni ba'zi joylarda kuchli bo'lishi kutilmoqda. Havo harorati 24 fevralda kechasi va kunduzi 2-7 daraja iliq bo'ladi. 25-26 fevralda harorat kechalari 7-12 daraja, kunduzi 2-7 daraja sovuqgacha pasayadi. 23-25 fevralda ba'zi joylarda shamol 25-28 metr sekundgacha kuchayishi mumkin. O'zbekistonning tog'li hududlarida qor ko'chish xavfi saqlanib turadi. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyatida 23 fevral kuni yomg'ir qor ko'rinishidagi yog'ingarchilik bo'ladi. 24 fevralda esa yog'ingarchilik kutilmaydi. 24-25 fevral kunlari Qoraqalpog'istonda harorat kechalari 17-22 daraja sovuq, kunduz kunlari 10-15 daraja sovuq. Xorazm viloyatida esa kechalari 12-17 daraja sovuq, kunduz kunlari 5-10 daraja sovuqqacha pasayadi.